Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun sizlar bilan marketing asoslari fanidan reklama faoliyati mavzusini ko'rib o'tamiz. Mavzuimiz quyidagi rejalar asosida bayon qilinadi. Birinchi reja reklama tushunchasi, mohiyati va vazifalari. Ikkinchi reja reklama turlari va vositalari. Reklama tushunchasini yoritishdan oldin marketing, sotuv va reklama tayanç iboralarning bir-biri bilan bog'liqligini ko'rib o'tamiz. Marketing bu potensial mijozni sizni tovar va xizmatingizni sotib olish uchun qilinadigan barcha choralar, ya'ni umumiy qilib buni marketing tovarni yaratgandan boshlab to uni sotgunga qadar bo'lgan barcha jarayonlarni o'z ichiga oladi. Ya'ni siz mijoz bilan aloqaga chiqasiz va mijozni qayta va qayta kelib siz bilan aloqaga chiqish uchun barcha qo'lingizdan keladigan yo'llarni yo'lga solasiz. Sotuv bu shunday jarayonki, bunda siz mijoz bilan aloqaga chiqasiz va mijozni sotib olish qarorini berish uchun qo'lingizdan keladiganingizni qilasiz. Reklama bu har qanday, ya'ni sizni tovaringizga tovaringizni sotib olishga tayyor bo'lgan mijozni o'zingiz tomonga jalb qilish tushuniladi. Aytilgan tushunchalardan kelib chiqyaptiki, marketing bu umumiy, ya'ni barcha jarayonlarni bir oraga keltiradigan, sotuv va reklamadan birinchi o'rinda turadigan jarayonlar hisoblanadi. Sotuv bu, ya'ni sotib olish yoki sotib olmaslik. Bu iste'molchi bilan aloqada bo'lasiz va iste'molchi o'sha sotib olish yoki sotib olmaslik qarorini beradi. Reklama bu marketingning asosiy bo'lagi hisoblanadi. Reklamada siz shunday mijozni o'z tomoningizga qaratishingiz kerakki, u bilan marketing aloqalarini yo'lga qo'yib bilishingiz kerak. Agar siz kerakli mijozni o'zingiz tomoningizga qaratib bilmasangiz, u bilan aloqaga chiqib bilmaysiz. Yoki u bilan aloqaga chiqishingiz sizga natija bera olmaydi. O'sha uchun siz kerakli mijozni o'zingizga jalb qilishingiz kerak va u bilan aloqaga kirishishingiz kerak bo'ladi. Endi reklamani tushunchasini yoritish maqsadida uning lug'aviy ma'nosiga keladigan bo'lsak, reklama lotin tilidan tarjima qilganda baqirmoq degan ma'noni bildiradi. Reklama bu vosita hisoblanadi. Bu vosita orqali biz tovarimizni sotuv darajasiga olib kelib bilamiz. Masalan, mana qaychi orqali qanday varoqni kesamiz, reklama ham bizda shunday instrument hisoblanadi. Reklama instrumenti orqali biz mana shu ishlab chiqarilgan tovar yoki ko'rsatadigan xizmatimizni sotuvchiga qadar olib borib, uni sotuv darajasigacha chiqarib bilamiz. Reklamaga juda ko'p ta'rif berishimiz mumkin. Ya'ni bu ta'riflardan biri bu sotuvchi va iste'molchi orasidagi kommunikatsiya desa ham bo'ladi. Mana reklama sotuvdan oldin bo'ladigan jarayon hisoblanadi. Sotuvdan oldin biz o'zimizga kerak bo'ladigan mijozni jalb qila olishimiz kerak va jalb qilgandan keyin biz mijoz bilan bevosita kommunikatsiyaga chiqamiz va u bilan aloqada bo'lamiz. Reklamani pul orqali tarqatadigan ma'lumot desa ham xato qilmaymiz albatta. Reklama juda ko'p ko'ramiz televideniyada, tashqi reklamalarda asosan pul orqali tarqatiladigan ma'lumotlar hisoblanadi. Reklamani maxsus faoliyat turi desa ham bo'ladi. Marketingda reklamaning roli juda ham baland turadi. Reklama orqali biz o'zimizni ya'ni unutgan mahsulotimizni eslatib bilamiz. Yangi mahsulotimizni iste'molchiga tanishtirib bilamiz va hokazolar. Reklamaning maqsadi talabni ko'paytirish hisobidan kompaniya daromadini oshirish hisoblanadi. Ya'ni biz reklama orqali bozordagi talabni yanada ko'paytirib bilamiz va kompaniya daromadini shu bilan bir qatorda rivojlantiramiz.
Reklama bir qator funksiyalarga ega. Reklamaning birinchi funksiyasi iste'molchi ongiga ta'sir o'tkazish. Biz ko'rsatadigan xizmat va ishlab chiqarilgan tovarimizni shunday reklamasini amalga oshirishimiz kerakki, iste'molchi o'shani olish qarorini bersin, sotib olish qarorini bersin. Masalan, bunga quyidagicha reklamalarni misol qilishimiz mumkin. Mana bu yerda Nikon kamerasi o'zidagi yangi inson yuzasini aniqlash funksiyasini tanishtirish maqsadida quyidagi reklamani ko'rsatgan ekan. Qarang, bunga e'tibor bermaydigan kishi ham birinchidan insonni kayfiyatini ko'taradi bu reklama, ikkinchidan bizni ongimizga ta'sir ko'rsatadi shu bilan birga. Ya'ni bu yerda bir o'zim deb hisoblab rasm tushayotgan erkagimiz orqasida yana bir nechta erkaklarning borligi kamera shuni aniqlagani ko'rinib turibdi va bu bizni ongimizda albatta o'z ta'sirini o'tkazmasdan iloji bo'lmaydi. Keyingisida mana Chupa Chups'ni ko'ryapmiz. Bu yerda Chupa Chups kompaniyasi, ya'ni bu shirinlik kompaniyasi bu bilan shirinligimizda shakarning kam miqdorda bo'lganligini ma'lumot berish orqali bizni ongimizga ta'sirini o'tkazyapti. Bu yerda deyaptiki, shunday shirinlik miqdori kam va inson sog'lig'iga zarari yetmaydi, hatto buni mana chumolilar ham iste'mol qilishdan voz kechdi deb bizni ongimizga ta'sirini o'tkazyapti. Xo'p, keyingisi bu iste'molchilarga tovar haqida ma'lumot yetkazish, bu keyingi reklamaning funksiyasi hisoblanadi. Mana bu yerda ham endi qiziqarli bo'lsin va yozdingizda tursin deb aynan quyidagi reklama turlarini tanladim. Bu yerda mana bozordagi kartoshkani qarang, kolxozchining o'sha kartoshkani sotuvida qanday marketing qobiliyatiga ega ekanligi va reklamani shunday berishiniki, bitta o'sha karton qog'ozga yozilgan ma'lumotiga ko'ra biz tovar haqida to'la ma'lumotni ko'rib bilyapmiz. Endi albatta bu o'zgina kulgili bo'lganligi uchun bu yerda ma'lumotlar nisbiy olingan va unchalik mijozni jalb qilish maqsadida unchalik to'g'ri ham emas. Kartoshka vkusna, biz masla jaritsa, biz vody varitsa, хорошо готов, хорошо поговорить, сама почиститься deyapti. Bu bilan o'sha kartoshkaning yog'siz qovurilishini, suvsiz qaynatilishini va agar u bilan yaxshi gapirsangiz, o'zini artishib berishini aytib beryapti. Qarang, qancha bitta kartoshkada qancha ma'lumot berishini reklama orqali ma'lumot beryapti. Bu iste'molchilarga tovar haqidagi ma'lumotni yetkazilishiga misol bo'la oladi. Keyingi funksiyamiz bu iste'molchini harakatga undash. Albatta bilamizki, har qanday reklama bizni natijada qandaydir harakatga undashga majbur qiladi. Biz ba'zi reklamani ko'rib, o'sha mahsulot yoki xizmatdan foydalanishga undaymiz. A ba'zi bir reklamalar borki, ularni ko'rish natijasida biz mahsulotdan voz kechamiz yoki uni sotib olishni keyinga qoldirishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi funksiyasi savdo belgisining imijini shakllantirish. Bu yerda albatta har bir qilingan reklama brendni iste'molchiga tanishtiradi va savdo belgisining imijini ko'tarishga va bozorda uni qandaydir mavqega egallashga sabab bo'ladi. Keyingisi iste'molchini raqobatchi tovarini sotib olishga yo'q deb javob berish. Biz o'z xizmat va mahsulotimizni shunday iste'molchiga ko'rsatib berishimiz zarurki, raqobatchimizni firmasini emas, aynan bizni brendimizni tanlasin va bizni tovar va xizmatimizni iste'mol qilishga iste'molchimiz sotib olaman deb javob berishga tayyor bo'lsin. Keyingi
funksiyamız bu bron tovarını olishni eslatish. Bunga ham misolim bor edi. Keyingi misolimizda buni ko'rishimiz mumkin. Xo'p, bu yerda men mana mashina signalizatsiyasini reklamasini keltirdim. Mana bu reklama orqali aytibdiki, agar mashinangizga signalizatsiya qo'ymasangiz, mashinangiz kerakli joyda bo'lmasligi mumkin deb. Mana bron tovarni olishni sizga eslatadi. Siz masalan yangi mashina olgan bo'lishingiz mumkin va signalizatsiyani ayni paytga qo'ymagan bo'lishingiz mumkin. Bu reklama sizga aynan signalizatsiya qo'ymasam, mana mashinamni bron joyiga zarar ko'rmasin, bron kishi o'sha bron narsasini o'g'irlamasin degan o'ylovga borishingiz mumkin. Xo'p, keyingisi bu yerda ham aytibdiki, mana bu yerda COC reklamaning turi ketyapti. Aytibdiki, vy же всё равно не заметите разницы. Bu yerda endi nimadan deputatlarni tanlovidan oldin o'sha aytibdiki, baribir deputatni tanlashingiz kerak, saylovdan oldin farqi nima, bittasini tanlab qo'ying, hammasi bularni bir deb bu yerda ham ozgina ijobiy kayfiyatni ko'taradigan reklama va sizga o'sha tanlovni bajarishingiz kerakligini ham eslatib o'tyapti. Xo'p, hurmatli tinglovchilar, İkinci rejamizni keyingi darsga davom ettiramiz. Bu bilan birinchi ma'ruzamiz nihoyatga yetdi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Salomat bo'ling.